Chehringlarni ochinglar endi. Inshaalloh Alloh chaqiryapti. Mashaqqatga chidadinglar. To'g'rimi, hojona, hojdodalarim? Bu sabringlarni Alloh ajrlama siylasin jannatlar bilan. Endi iymonga yarasha sinov keladi-da. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Lekin hali bunchalik sabrli insonlarni ko'rmadim lekin. Oxirida bitta aylantirib kelishgan va shu boshqacha bo'ldi. Ha. Alloh rozi bo'lsin. Hozir otam o'tib ketdi, muxlisan. Mana. Hammaligi eson omon inshaalloh. Guruhga tashlab qo'yaman. Ha, guruhni biz Oxiri chiqdim samolyotga deb qo'yinglar. Samolyotga guruhlar ko'p bo'lsin. Centrum Holdes zo'r ekanmi? Ya aldamanglar. Biz osh yedik. Hammamiz Xudoga shukur, hammamiz rozimiz. Bu ham Xudoni bir sinovida. Alloh rozi bo'lsin. Tushunganinglarga rahmat. Bizada Qaytarib olib kelamiz mana shunday xudo xohlasa. Guruhga tashlab qo'yaman. Bizada yo'q. Qiyinchilik bilan borgan rohat. Qo'shiladi, qo'shiladi. Qarang, bizada yo'q. Guruhga tashlab qo'yaman. Turadi, turadi. Siz nima qidiryapsiz? Ya mana shu mashina ketamiz. Nariga kuzatib borishadi. Boshqa borgan samolyot kelguncha qolgani yana.